Akşam aynayı cihan karşısındaki adam kursu giyestenip ahbaratını küzeter edin. Televizyon aynasında yeryüzünün türlü böleklerde hayat geçiruvchi yaxshi kişiler başı yopirilib kelayotgan turfa xil baloyi musibetler, jabru sitamlar tufanını ifade qiluvchi qayg'uli lavhalar ko'zimni yoshlab, ko'nglimni g'ashlab bir-bir namoyon bo'lardi. Titrayotgan lablarimni qattiq qimtib olar ekanman, bironta xursand qiluvchi xabar ham chiqib qolar degan umid bilan suyanib o'tirgan joyimdan qaddimni rostlab oldimda televizorga qadalib o'tirdim. Ko'zlarim bamisol ekranga mahlanib qolgandek edi. Biroq qayg'uli manzaralarning keti uzilmasdi. Bir tomonda bomba vayron qilgan uyining xarobalari uzra yurib, nobud bo'lgan dilbandining jasadini axtarayotgan mazluba onaizorning ko'kka urilayotgan faryodi. İkinci tomonda o'z yerki yo'lida kiyinish madaniyatining yuksak namunasini ko'rsatgani uchun oliygohdan quvilgan muslima qizlar haqidagi lavhalar. Uchinchi tomonda esa Yevropaning ko'z ilg'amas bir davlatidagi bir ikkita olchoq nojinslarning shol bo'lgur qo'llari chizgan ikki jahon sarvari payg'ambar alayhisalom ni mazah etuvchi mash'um rasmlar mojarosi va hokazolar dilimni siyoh etdi. Hafsalam pir bo'lib, televizorni o'chirar ekanman o'yga toldim. Qachon yaxshilar ko'chasida ham bayram bo'lar ekan? Qachon boy berilgan izzat qaytarib olinar ekan, qachon duch kelgan itki talanishdan xalos bo'ladi yaxshilar. Ushbu adoqsiz xayollar og'ushida mustag'riq bo'lib o'tirar ekanman, bonagoh nafsim menga so'z qotdi. Ey sen, dedi u allaqanday g'azab ifodasiga cho'milgan xitob bilan. Aslida sen tufayli yaxshilarga yordamga chiqyapti. Shuni bilasanmi? Yana ham to'g'rirog'i, hamma balolarning asosiy sababchisi sensan. Iya, ey nafsim, dedim qo'rquv aralash hayajon va hayrat bilan unga o'girilib. Bu qanaqasi bo'ldi? Axir men ojizu notavon bir banday bechora bo'lsam, na davlatim, na savlatim bo'lmasa, buyruq beray desam, hech kim menga itoat qilmasa, nasihat qilay desam, hech kim quloq solmasa, qo'limda quvvat va so'zimda haybat bo'lmasa, men so'zlarim og'zimda qolib ketdi. Bunga sabab sening gunohlaring, ma'siyatlaring, bilding? So'zlarimni shartta kesdi. Kechayu kunduz Rabbingning o'z yerida ular Rabbingga qarshi muborazaga chiqayotgan isyonlaring, farzlardan yuz o'girishing, harom ishlarga bo'lgan harsing. Lekin men nima qilibmanki, samoviy yordamning kechikishida meni ayblasang? Ey Allohning quli, ovozini bir parda ko'tardi u. Alloh nomiga ont ichib aytamanki, agar hozir qilayotgan hamma ishlaringni birma-bir sanaydigan bo'lsam, juda uzoq vaqt sarf bo'ladi. Xo'sh, qana aytchi menga, sen bomdod namozini jamoat bilan o'qiydiganlardanmisan? Ha, dedim qorong'ulik qarida g'oyib bo'layotgan uchqun misoli nafaslarim tobora ichimga tushib, ahyon-ahyonda, lekin ko'pincha bomdodga tura olmayman ham. Ana ko'rdingmi, dedi u so'zimni bo'lar ekan. Mana shuning o'zi borib turgan ziddiyat emasmi? Qanday qilib katta-katta amallarni bajarishingni, Alloh buyurgan ulkan farzlarga tayyor ekanligingni iddao qilasan, qachonki jon ham, mol ham talab qilmaydigan, bor yo'g'i sanoqli daqiqalardan nariga o'tmaydigan 2 rakatlik farz namozida nafsingga qarshi kurashning birinchi jabhasida yo'q yengilib o'tirsang, farz namozlarni o'lda-jo'lda ado qilsang, rotiba sunnatlarni zoya qilsang, Qur'ondan kundalik yurdingni o'qimasang, tong va oqshom zikrlarini unutsang, ko'zingni nomahramlardan olib qochmasang, ota-onangga xushmuomila bo'lmasang va qavm qarindoshlik rishtalarini bog'lamasang, yana nimalarga da'voing bor, ayt. Unga javob qaytarmoqchi bo'lib, endi og'zimni juftlayotgan ham edimki, u yana so'zimni bo'lib, malomat toshlarini ustimga yog'dirishda davom etdi. Qanday qilib sen Allohning shariatini hali o'zingda va oilangda tatbiq qilmasdan turib, ko'pchilik ichida joriy qilmoqchisan? Axir sen ahli oilang borasida Allohdan qo'rqmading-ku? Ularni hidoyatga chorlamading-ku? Bolalaringni halol rizq bilan boqishga haris bo'lmading-ku? Va Allohning mol dunyoni esa qattiq sevishlik bilan sevasiz, deb Al-Fajrning 20-chi oyatida tilga olingan kimsalar jumlasidan bo'lding-ku? Bas yolg'on so'zlading, xiyonat qilding, va'dangga bevafo bo'lding va oqibat jazoga mustahiq bo'lding. To'g'ri kuya, deya sado berdim nihoyat, o'zimni oqlash uchun xayolimga kelib qolgan mana bu fikrdan yuzlarim yorishib ketib. Lekin bu narsalarning nusrat kechikishiga nima aloqasi bor? Qanday qilib milliarddan bitta odam tufayli butun boshli yaxshilar toifasiga samoviy ko'mak kechikishi mumkin? Oh, deya chuqur xursinib yubordi nafsim shu yerda. Bu xursinish zamirida ming yillik dard va alam yashiringandek edi go'yo. Hamma balo shundaki, so'zlashda davom etdi nafsim. Bu dunyoyi dun sendan 100 millionlab nusxa ko'chirgan. Alloh rahim qilgan osonlik kishilardan bo'lak hammalari to'atga beparvoligu, ma'siyatdan qo'rqmaslikda sening yo'lingdan yurib, sening izingni bosyaptilar. Yana hammalari katta-katta ishlarni xohlashliklari bilan
zimmalardagi mas'uliyatni soqit qilmoqchi bo'ladilar go'yo va ummatda ulardan afzalroq odamlar ham borligi bilan o'zlarini ovutadilar. Lekin achchiq haqiqat shuki, Alloh tavfiq bergan ayrim kishilardan bo'lak hech istisnosiz bu sohada hamma bir xildir. Ey Allohning quli, bilmadingmi? Sahobalar biror nusrat kelish xayallab qolsa, qo'shin ichida gunohkor odam bor deb bilardilar. Eng asosiy aybni shu tomondan izlashar edi. Endi o'zing o'ylab ko'r, kattasidan tortib kichigigacha, haqiridan azimigacha, kambag'aldan tortib boyigacha gunohlar botqog'iga g'arq bo'lgan bu toifa haqida ne o'ylaysan? Shular sabab mashriq va mag'ribdagi Alloh qullari boshiga tushayotgan ko'rguliklarni ko'rmayapsanmi? Asta sekin ko'zlarimdan yosh xalqananib, yonog'im uzra oqib tusha boshladi. Axir biror dafa bo'lsin, Alloh va Rasulini yaxshi ko'radigan, Islom va uning ahlini sevadigan mendek odam musulmonlar mag'lubiyatining sabablaridan biri bo'lishi mumkinligini tasavvur ham qilmagan edim. Yer yuzi bo'ylab daryo-daryo oqayotgan begunoh qonlarda mening ham qissam bo'lishi mumkinligi xayolimning ko'chasiga ham kelmagan edi. Malomatni hokim yoki amirga yog'dirish barcha aybni javobgar shaxs yoxud vazirga ag'darishdan osoni yo'q edi men uchun. Biroq men hech qachon o'zim haqimda, o'zimning aybim va xatoim haqida o'ylamagan ekanman. Alloh taolo Ra'd surasi 11 oyatida albatta Alloh biror qavm to o'zlaridagi narsani o'zgartirmas ekanlar, ulardagi narsani o'zgartirmas degan so'zini tadabbur qilmagan ekanman. Nafsimga dedim. Menga malomatchi nafs ato etgan Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Darvoqa, Alloh azza va jalla Qur'onda malomatchi nafs bilan qasamiyot qiladi. Menga nimani nasihat qilasan ey nafsim? Hamma ishni avval o'zingdan boshla, deya nasihatini boshladi nafsim. Farzlarni bajarishda sabot va matonat ko'rsat. 5 vaqt namozingni qunt bilan o'z vaqtlarida ado qilishga odatlan. Molingning zakotini o'ta. Ota-onang bilan chiroyli munosabatda umr guzaronlik qil. Ularni ranjitishdan hazir bo'l. Sunnat va mustahab amallarni bajarishlik bilan Rabbingga mahbub bo'lishga intil. Uningda Allohga qurbat hosil qilishing mumkin bo'lgan bironta fursatni, garchi u kichik bir amal bo'lsa ham qo'ldan chiqarma. Shuni unutmanginki, birodaringning yuziga tabassumla boqishing ham sadaqadir. Hech qachon biron ma'ruf ishga chaqira turib, o'zing o'sha ishning teskarisini qilmagin. Uyingda va amallaringda Allohning shariatini tatbiq qilishda jonli namuna bo'lganingdan keyingina shariatni tatbiq qilishni talab qil. O'z nafsingga qarshi kurashda muvaffaqiyatsizlikka yuz tutgan holda balandparvoz shiorlarni bir chetga surib tur oshna. Mas'uliyatdan qochish maqsadida ayb va malomatni boshqalarga ag'darma, balki avval o'zingni isloh qilgin. Ana o'shanda boshqalarning ham ahvoli o'nglanadi inshaalloh. Qayerga borsang ham o'z taqvoying bilan boshqalarga o'rnak bo'l. Agar vaqtingni odamlarning xatoi kamchiliklarini tahlil qilish bilan o'tkazayotgan bo'lsang, Xudo xayringni bersin, to'xta. Zero tanqidchilar shunda ham ko'p bu dunyoda. Balki o'zingni isloh qilishdan boshlagin hamma narsani. Ana shundan so'ng Allohdan sidiq va ihlos bilan o'zingga va sen bilan birga bo'lganlarga va sening yo'lingdan yurganlarga nusrat berishini so'ragin. Ana shunda, ey iymon keltirgan zotlar, agar sizlar Allohga yordam bersangizlar, ya'ni dini islom ravnaqi uchun harakat qilsangizlar, u zot ham sizlarga yordam berajak va qadamlaringizni islomda sobit qilajak oyat karimasi zikr etilib, haqiqiy yordam mujdasi berilgan zot lar sirasiga dohil bo'lasan va nihoyat unutma. Qo'l urayotganing har bir ma'siyat, beparvo bo'layotganing har bir to'at, begunoh qonlar mahkamasida hozir bo'lgan har bir mazlumga qarshi ashyoviy dalil bo'lib xizmat qiladi. O'tgan xatolarimga Allohimdan mag'firat tilagan holda boshimni ko'tardim. Yuzlarim ustida qotib qolgan ko'z yoshlarimni artdim va Rabbimga yuzlandim. Ey Allohim, bu qulingning tavbasidir. Senga qaytdim, senga tavba qildim, Parvardigorim. Shunday qilib, hayotimning yangi sahifasi ochildi. Bu pokiza sahifani sukunatli tun og'ushida o'qilgan xushu va huzurga boy 2 rakatli go'zal ibodatla bezadim. Rabbimdan menga in'om etgan basirat ne'matini doimiy qilishini tiladim.